O'zbekiston metallurgiya kombinati bugun sohaga innovatsiya va raqamli texnologiyalarni joriy etishga jiddiy kirishmoqda. Buni kombinat ichki tizimdan tortib, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning savdo jarayonigacha raqamlashtirilayotganidan sezish mumkin. Tizimni raqamlashtirish eng avvalo kombinat faoliyatining shaffofligini ta'minlash barobarida ish sifati va samaradorligini oshishiga ham xizmat qiladi. Xaridorlar bilan munosabatlarning ochiqligiga erishish maqsadida axborot texnologiyalari departamenti hamda marketing va mahsulotlarni sotish departamenti o'zaro hamkorlikda e-navbat axborot tizimini joriy etdi. Xaridlar bo'lsin yoki xizmat ko'rsatish, umuman bugun hayot tarzimizda kechayotgan barcha jarayonlarda internet texnologiyalari, gadjetlar muhim muloqot vositasiga aylanib ulgurdi. Istalgan nuqtadan har qanday yumushimizni oson va tez bajarishga o'rgandik ham. O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyati bugungi o'zgarishlarga hamohanglikni o'z faoliyatida ham namoyish etdi. Gap shundaki, kombinat o'z mijozlariga qulay, tezkor va samarali xizmat ko'rsatishning yangi platformasini ishlab chiqdi. Bu E-navbat axborot tizimi. Endilikda jamiyat bilan hamkorlik qilayotgan xaridor o'rtasidagi hujjatlar aylanmasi elektron tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni xaridor kombinatga kelmasdan turib ham uning hududiga kirib chiqishi uchun maxsus ruxsatnoma, barkoddan o'z mobil telefoni orqali foydalanishi mumkin. Kombinatga kelib mahsulotlarni olib chiqib ketmoqchi bo'lgan xaridor barkodni nazorat o'tish joyi oldidagi monoblokka skanerlaydi va ekranda xaridorning shaxsiy ma'lumotlari hamda yuk olib ketiladigan mashinaning texnik pasport ma'lumotlari paydo bo'ladi. Shu bilan birga nazorat o'tish joyiga o'rnatilgan maxsus kameralar hududga kirgan avtomashina raqamini tasvirga tushirish orqali uning kirib chiqishi uchun maxsus ruxsatnomasini ekranga chiqaradi. Shundan so'ng xaridor yuqoridagi ma'lumotlar asosida kombinat hududiga kiradi. So'ng yuklar ortiladi. Ortilgan yuklarga QR kod yopishtiriladi. Nazorat o'tish joyida QR kod orqali yuklar tekshirilib chiqariladi. Shundan so'ng xaridor mahsulotlarini o'z manziliga yetkazib yazışı mümkün. Şu zavutta 8-9'da bir şey kırpçı buyuramız. Onları kırpçı çıkıyorlardı. Onu bir kula bir kula kop biterdik. Hazır anca dizlaş kaldı. Bir yarım saat kırı mutlaka kırpçı yapıyoruz. Bizden fayda oldu, bizden işleyicilerden fayda oldu. Olgunları mamaydı, kırp yüklep çıkış. Kırp zavutta sehke kırgandan kense patikige 2-3 gün kop biterdik. Sababı vagon diyerdi, işçi bir şey etmeye yaptı dedi. Hozir oson bo'lgan ishimiz, sexlarga kirganimiz yarim bir soatlik uzoq bilan yuklarni ortib berishyapti. Uchun katta rahmat shu rahbariyatga, ishchilarga. Oldinlari 2 kun, 3 kunlab qolib yotib ishlardik mashinalarda. Hozir QR kod orqali 1 soatda mobaynida kirib chiqib, ortib yuklashga uspet qilyapmiz. Avvallari dokumentatsiya bo'yicha muammolar bir qala edi. Materialda qolib ketardik kutib. Ertalab soat 8:00 ish boshlasak 3-4 gacha dokumentatsiyani o'ziga vaqt ketib qolardi, maoshlar bir kunda qolib ketardi. Hozirgi kunda esa onlayn dasturda ishlarimiz ancha yengil bo'ldi. Yugur-yugurlarimiz kam. Komendantdagi ish xodimlari ancha mushkulimiz oson qilib berdi. Bir soatda mashinada yuklanib, o'z yo'liga chiqib ketyapti. Elektronlashtirilganiga, chekka bo'lganiga rosa zo'r bo'ldi. Xudoga shukr, yaxshi. Eskisiga qaytishiga umuman xolamaymiz ham. 3 kun, 1 hafta yo'l bo'lib ketardik. Zavodda ichiga kirsak, to'g'risi qiynalardik. Hozir yaxshi, tez chiqib kelyapmiz. O'zgarish zo'r bo'ldi. E-navbat axborot tizimi o'zining shaffofligi, vaqt tejashi hamda ish unumdorligini oshirishga xizmat qilishi sababli mijozlarning ishonchli dasturiga aylanib ulgurdi.